Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Niyati yomon kelinning jazosi. Yangi kelin balo chiqdi. Chiroy, bo'yoq, shirin kalom bilan erning boshini aylantirib, onaga qarshi qo'ydi. Bu bilan ostonasi tillo uyning yangi bekasi kimligini isbotlab qo'ydi o'zicha. Yolg'on bo'lmasin. Irimi o'lguncha supursidir, yuvtara chaqqon qo'lidan ortmadi. Keyinchalik ulgurishiga qarablar, kimga kerak bo'lsa qivosingacha o'zgarib bordi. Lekin uning eng sirli va yomon niyati o'zining va farzandining boshiga balo bo'ldi. Kelin bo'lib tushgandan beri bir odat hech o'lmadi. Dahlizdan chiqish joyida hamisha suvi siqilmagan pollatda hozir u nozir. Dahliz poli qishin yozin yog' tomsa yalagudek. Buning siri kelinning opasi mehmonga kelganda ochildi. Bir yoshga yetmagan jiyanini ko'tarib hovliga chiqqan opa ehtiyotkorlikni qo'ldan berib zinadan jiyani bilan qo'shib uchib tushdi. Kelin esa endi bir umr yura olmaydigan chaqalog'ini ko'tarib olib, qaynonam yiqilsin deb pollatda qo'ygandim bolam, deb goh yum-yum yig'laydi. Xulosa, birovga choh qazisang, o'zingning bo'yinga qarab qazigin, chunki baribir o'zing tushasan. Qaynonasining yiqilishini niyat qilib, xohlab, o'z farzandini bir umrga nogiron qilgan ayolning ahvoli hammamizga ibrat bo'lsin.